Boshqa yerdan ko'rib o'tirma. Abdulalim nomida qaramaydi. Polvonga qaramaydi mana. Ammo hala. Oti nima? Voy boboning akulasi bilan Nodir polvon bir tillik sirg'on qo'yadi. Takani bostir. Taka yerdami? Bilan kim? Ulug'roq polvon. Yakka qilib o'ynab. Молодец. Ha, молодец. Kim? Hamidlarning rimbasi bilan tayladi. Botir polvon. To'da bo'layotgan, ey, uzalma. Молодец. Davron yana. Kaka to'g'ri. Hamid buvaning rimbasi bilan Hamid buvaning rimbasi bilan Hamid buvaning rimbasi bilan kim Botir polvon yakka qildi. Xolos. Kim edi? Xolos. Kim? Tak ot. Hamid buvaning boykasi Bahrom polvon 50 dollar tayladi. Ber. Vali ber. Halol. Arish taylagan. Taka to'g'ri. Taka yerdami? Taka to'g'ri. Taylaganlar mana nima aytasizlar? Ulug' Murodning seziri bilan Oyobek polvon yakka qilib 50 dollar taylab. Qorg'ayotda obid bo'lin. Shayman fermerning sharrasi. Shayman fermerning sharrasi bilan Qorg'ayotdan obid. Qorg'oyoqdan Obid polvon 50 dollarni bering. Takani bostirib tura, uzalma. Vohaistonning nomidan 50 dollar. 100 dollar bo'ldi. Yakka qilasan. Vohaistonning nomidan 100 dollar. Halol. Va taka to'g'ri. Ulug' Murodning seziri bilan Og'abek polvon yakka qildi. Tepada. Ola. Taka to'g'ri, aylamay turinglar qani. 60 metr ko'rsatmasang bermayman. Halolsan. Ha, barakallah. Halol. Ana. Taka so'ri. Ha, bekti bir akal zotini ber. Kim? Abduvasit o'zining ko'k birisi bilan yakka. Taka so'ri. Ziynatning nomidan bir avtomobili bor. Yakka qilmasang bermaydi. Aytdi. Halol. Kim? Bobur buvaning Maksimisi bilan tayladi. Bir avtomobil. Halol. Hayda. Halol. Halol. O'tkirboyning boy to'risi bilan o'zimizdan kim? Davron polvon tayladi. 50 dollar. Odil fermerning. Odil fermerning oti bilan Marka to'risi. Marka to'risi bilan Ulug'mar polvon. Ulug'murod polvon tayladi. Yakka qilib. Falon polvon qilib. Bir tuya deb qo'y. 100 dollar tayladi. Rahmat. Hammani shunday ko'pkariga qo'ying.